Lağmanni hammamiz yoqtirib yeymiz. Bugun lağman tayyorlashni o'rganamiz. Go'shtni ushoq to'g'raymiz. Jangdu, qizil ko'k laza, sho'xilnimi to'g'rab olamiz. Qozonga may quyib, go'shtni selib, sarg'aytib qo'raymiz. Tuz solamiz. So'ng piyoz, zanjibilni selib qo'raymiz. Jangni quyamiz. Jangduni selib qo'raymiz. Sho'xilni solamiz. Çingsayni selib qo'rib, qizil ko'k lazini selib qo'raymiz. Chayzini selib qo'raymiz. Bir chini suv quyib qaynatamiz. Qozonga suv quyib qaynaganda lag'man piltisini inchik tartib solamiz. 2-3 minut qaynatib, oshni suzib elib, sovuq suv chayqaymiz. Taxsiga elib, ustiga say selib yeysangiz, nihoyatda yeyishlik lag'man tayyor bo'ladi. O'rganib oldingizmi?